Ya assalomu alaykum. Otabek Uz kanalining hurmatli obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan YouTube ishqibozlari va chorva buqa ishqibozlari. Bugun sizlar uchun Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Namuna mahallasida sotiladigan simental ko'cha novoslarimiz bor ekan. Shularning narxlarini qo'limizdan kelgancha sizlarga yoritib berishga harakat qilamiz. Albatta, videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimiz yo'qsa klasni bosib do'stlaringizga va gruplarga podlista qilib qo'yasizlar degan umiddamiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ysangiz, shunda biz videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Xo'p, bugungi sanamiz, hurmatli obunachilar, 9 fevral hafta kuniga payshanba 2023 yil. Qanunda biz syomkalarimizni boshladik. Xo'p, aka, bular hammasi 1 yoshga to'lgan-a? Ha, 1 yoshga to'lgani ham bor, to'lmagani ham bor. Mana bular yoshga o'xshayapti-ku, ha, mana bunisi mana. 7 oyligi ham bor ichida. 8 oyliklari ham bor. Turchi, yoni bor. 1 yoshdan o'tgani ham bor. Ha, hurmatli obunachilar, 7 oy, 8 oydan tortib 1 yoshga to'lib o'tganlari ham bor ekan. Mana ko'rib turibsizlar, mana ular 1 yoshga to'lib o'tgan, 1,5 yosh atrofida. Simental buqalar. Mana manta chekida dadil ham bor ekan. Yana qondida kelgan hammasi bu voz kelgan mollar ag'dan. Qondida kelgan buzaylar. Ag'dan ha? Ha. Tishib turib olaveradi hamma yo'q. Bitta gibritimiz bor mana. Mana uchi mana aka. Tish buzgan mana? Yo'q, yo'q, bu endi. Tish buzmagan ha? 1,5 yoshga borgan ekan hozir. 1 yoshdan o'tdi, 1,5 yoshga. Aha. Ana gibrit ekan o'rtada. Ha, ana bitta gibrit bor. Ana bitta gibrit bor ekan, hurmatli obunachilar. Shu angus to'qol sementlarga chatishganda mana ular do'g'olizda toza qolgan sementallar. Mana ular mana ko'rib tursa 8 oy, 9 oy shuna atrofida, yoshroq. Mana bular 1 yosh, 1,5 yosh shuna atrofida. Aka, bular narxi necha pulda aytiladi endi aka? Kattalariga. Kattalari 15 million. 15 milliondan kami bor. Ha. Uchchadan kami bor. Aha. 15 milliondan hurmatli obunachilar kami bor ekan. Mana ko'rib turibsizlar, 3ta dona kattasi turibdi. Mana. Kichiklarigacha aka? Kichiklariga 12 million jichcha kami bor. 12 million jichchadan kami bor. Mana hurmatli obunachilar, kichiklarini bo'ylari 1.15 shuna atrofida-da. 1.15, 1.20 ga yaqin bo'ylari. Kattalari turchi jonivor. Tur jonivor. Bir 9-chi. Mana kattalarini hurmatli obunachilar ko'rib turibsizlar, 1.35 dan 1.30, 1.25 degan bor. Mana bular 1.30 mana. Qo'yga egizi. Bu ikkalasi-ya? Ha. Bu ikkalasi egizi ekan, hurmatli obunachilar. Mana. Mana uchalasiga hurmatli obunachilar 15 milliondan ozgina kami bor deyishyapti. Telefon nomerda qo'yib qo'yamiz, salaf olgan qo'yib qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. Mana bu kichiklariga, mana kichiklari 1, 2, 3, 4, 5 ta, yana bitta bor dedingiz-a? 6 ta. 6 ta kichigi bor ekan. Bularni hurmatli obunachilar 12 milliondan ozgina kami bor deyishyapti. Novoslarimiz yeti yaxshi mana, ko'rib turibsizlar. Orqalari keng. Mana bu ham bo'yi dadil ekan-a. Telefon nomeringizni ayting aka, shu yerda. 95lik. 95lik 105 105 78 78 71 71. Shu nomerga aloqaga chiqib, telefon qilib kelaverasizlar. Sherzod bey ekan ismlari. Manzilimiz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Namuna mahallasida. Toza qolgan sementallar. Mana bu lekin yetib cho'tgan ekan mana bu. Bular aka, necha mahal yemaydi, nimalar ikki mahal silusiydi, ikki mahal silyos kepay bilan kunjara yeyishmaydi. Ertalab kech, ertalab kechqurun o'sha silus solib ustiga ikki cho'mich kunjara nimasi bilan kepay. Etlari yaxshi, yem yemasa ham eti baland va novosa. Mana hurmatli obunachilar, bu yerda shox, bitta shoxli varianti ham bor ekan. Bular aka, yuvib bersa qancha keladi mana kattalarda aka? Kattalar 350 tepasida bo'lsa kerak. Mana ular 350 yonib yerda, mana 350 tepasida aniq, ha?
Mana hurmat obunacha yetini ko'rib turibsizlar, baland. Uchalasini 15 dan kami bor, kichiklarini 12 milliondan kami bor. Xudo xolasa kelishtirib beriladi. Telefon nomerini qo'yib qo'ydik, aloqaga chiqib olasizlar. Tashqaridan penavola bor, uning bolasini ham sotamiz. Tashqarida bormi, ko'rsatamiz uni ham. Mana qiziqqanlar, hurmatli obunachilar, simental olaman degan akalarimizga yoki gruppalarga bo'lsa ham podletsiya qilib qo'yinglar iltimos. Shuni sementdan novos olaman, qiziqishga yo'q boqaman, zot olishga degan aka-ukalarimiz izlab yurishgan bo'lsa, yetib borsa biz xursand bo'lamiz. Lekin sementlar yaxshi, eti ham, bo'ylari ham. Hozir tashqarida yana bor ekan, uni ham ko'rsatamiz. Mana hurmatli omonatlar, tashqarida yana bola bor ekan. Bu nechinchi bolasi aka buni? Bu o'sha yana qonida kelgan bolasi. 6 oylik bo'g'oz kelgan bu. İkincisi mi, birincisi mi? Birinci bolası. Birinci bolası. Bo'g'oz bu. Ha, ikincisiga inasi bo'g'oz. Necha oylik? 8 oyga borib qoldi. 8 oylikka borib qopti, hurmatli obunachilar. İkinci qoringi 8 oylik bo'g'oz ekan, mana bu yonidagi birincisi. 16-cha. Yoshi qanaqa unda aka? Yoshi 1 yoshdan o'tdi bu. 1 yoshga to'lib o'tgan, ha? Buni narxi necha bo'ladi aka? Buni narxi 12 million buniki. 12 milyon kami var ha? 12 milyon kami var. Ama orijinal o'sha yenasi. Toza. Mana hurmatli obunachilar, yuvosh. Bir xilgilarli bo'sh turgan bo'lsa cho'chadi-da odamdan. Yoshi 1 yoshdan to'lib o'tibdi hurmatli obunachilar. Bunga 12 milyon narx aytilyapti, ozgina kami bor. Telefon qilib o'radi, inasi sotilmaydi-da? Yo'q, yo'q, inasini. İnasi sotilmaydi. İnasini sotdi. Ya sotildi mi inas? İnas 30 milyonga sotildi. 30 milyonga sotildimi? O yerlar qay, hurmat obunachilar. Toza o'shadan kelgan mol. İkinci qoringi 8 oylik bo'g'oz ekan, hurmat obunachilar. Lekin sementalni qarang, gap yo'q. Mana 970 kilo ash turishi. Tortganmiz. Tortganmisiz? 970 kilo ekan, hurmat obunachilar. Живой весе. Слез не ят. А сиги опять огня, сиги, га? Я на опилас мега, я на булада. Булада? Сиги ларда. Болдо, до холла сиги на опилас. Нас спасти, я мне хочу харамус, чтобы он там не сел. Лекин сиги опять огня.